Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Mana, xudo xohlasa, качеля larim chiqishni boshladi inshaalloh. Ko'rib, o'zinglar bitta baho berasizlar. Buni eng zo'r qulaylik tomonlardan hamma yog'i bo'lsin, akalar. Любой mahal qish pishda kelib bo'shatib olib qo'yaverasizlar. Hamma yog'i bo'shaydi, mana болтка aka, hamma yog'i. U taglari ham болтка aka, taglari ham болтка aka, bo'shaydi. Qishda shundoq yig'ishtirib olib qo'yaverasizlar, xudo xohlasa. Shularga o'zini bitta baho berasizlar. Dizaynerlarga ham alohida baho berasizlar. Mana, xudo xohlasa, tez kunda buni краска bo'lgan holatlarni полный bitib chiqishilarni yana bitta обзор qilamiz inshaalloh. Mana terilitgan jarayonlari. Mana ham bitgan mana. Mana yana bitta bitgan. Xudo xohlasa, tez kunlarda yana buni краска li holatlarni полный bitib chiqishlarini xudo xohlasa обзор ni qilamiz yana inshaalloh. Mana ular, mana oyoqlari terilitgan. Mana oyoqlari. Mana arkalarida TV shapkasi. Xudo xohlasa kuzatishni davom eting inshaalloh, tez kunlarda bitib chiqadi.